Barchaga assalomu alaykum jigarlar, markaziy kanal dostlar, sizlar bilan men Muhammad Rasul Zul. Jigarlar, bugun bizning kanalimizda mehmoni Millimillion jamoasidan Rivojiddin. Rivojiddin o'zining Millimillion YouTube kanalida birinchi turga start bergan. Bugungi birinchi turning sovg'alari va shartlari bilan sizlarni tanishtirib o'tadi. Assalomu alaykum markaziy obunachilari. Muhammad Rasul aka birinchi turga qo'yilgan sovg'alar bilan obunachilarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bitta 250 ming rubl, ikkita 50 ming rubl, beshta 20 ming rubl, 10ta 10 ming rubl, 10ta 3,5 ming rubl hamda 50ta ming rubl pul yutuqlar qo'yilgan. O'yinimizda umumiy sovg'alar soni 228 ta, jami biletlar 2000 ta. Hozirda 500 ta biletlar sotildi. 1,5 mingta biletlarimiz qoldi. Bilet narxi 350 rubl. Muhammad Rasul aka bundan tashqari bizning Telegram kanaliga obuna bo'lganlar uchun ikkinchi turga 100ta bilet bepul sovg'a qilinadi. Ushbu video sarlavhasidagi ko'k yozuvni bosib Millimillion jamoasining YouTube kanaliga va birinchi kommentariyadagi ko'k yozuvni bosib Millimillion jamoasining Telegram kanaliga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang. Bu o'yinimizda omad sizlarga 2 marta kulib boqish mumkin. Final kuni keyingi o'yinimizga 50ta bilet sovg'a qilinadi. O'yinimizda ishtirok etish shartlari juda ham oddiy. Quyidagi raqamlarga to'lov qilib chekini WhatsAppimizga yuborib qo'yasiz va biz sizlarga bilet raqamingizni yozib yuboramiz. Keyingi turlarda qanday sovg'alar qo'yishimizni xohlardingiz? Shu haqida fikrlaringizni kommentariyamizda yozib qoldiring. Finalimizda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. G'ibatchilar lattasini chaynasin. Sizlar ishtiqilib g'ishti qo'yib, soqqani qilinglar.